O'zbekiston Fanlar Akademiyasi tashkil etilganiga bu yil 80 yil to'ldi. Tarix uchun qisqa, insoniyat va o'zbek ilm-fani uchun ulkan bir davr ichida Fanlar Akademiyasi turli zamonlarni boshidan kechirdi. Bugun mamlakatimizda ilm-fan taraqqiyotiga o'zlarini munosib hissalarini qo'shib kelayotgan har bir ziyoli bu kunni katta bayram sifatida nishonlamoqda. Xususan poytaxtimizda ham yubiley tadbirining tantanali marosimi bo'lib o'tdi. Tadbir avvalida davlatimiz rahbarining O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi 80 yilligi munosabati bilan yo'llagan tabrigini prezident Matbuot kotibi Sherzod Asadov o'qib eshittirdi. Shundan so'ng faxriy mehmonlar, xalqaro miqyosdagi nufuzli olimlar, xorijiy davlatlar fanlar akademiya prezidentlari tabrik so'zlarini aytishdi. O'zbekiston Fanlar Akademiyasining 80 yillik yubileyi O'zbekistonda ilmiy va ijtimoiy fikrning yuksak darajaga ko'tarilganining bir ifodasidir. Bu nafaqat o'zbek, balki dunyo olimlarining ham bayramidir. Tarixdan bilamizki, O'zbekiston dunyoga buyuk mutafakkirlar, olimlar va adiblarni yetishtirib bergan. Hozirgi O'zbekiston Fanlar Akademiyasi olimlari qaysidir ma'noda Alisher Navoiy, Mirzo Ulug'bek kabi mutafakkirlarning izdoshlari va vorislari desak xato bo'lmaydi. Hozirgi dunyo hamjamiyati olimlari orasida O'zbekiston Fanlar Akademiyasi olimlarining ham alohida o'rni bor. O'zbekiston ilm-fani 1000 yillik tarixga ega bo'lib, bu zaminda Xorazmiy, Farg'oniy, Farobiy, Mahmud Zamaxshariy, Beruniy, Ibn Sino, Imom Buxoriy, Mirzo Ulug'bek, Alisher Navoiy, Bobur singari buyuk mutafakkir va olimlar jahon fani va madaniyati tarixidan abadiy o'rin oldi. Shu boisdan 2-chi jahon urushi avji qizigan kezlarda 1943-yilning 4-noyabrida O'zbekiston Fanlar Akademiyasining barpo etilishi 1000 yilliklarga daxldor o'zbek ilm-fanida yangi davrning boshlanishi bo'ldi. Fanlar Akademiyasini o'z vaqtida boshqa vazirlik va idoralar tasarrufiga berib yuborilgan yirik-yirik ilmiy tashkilotlari yana Fanlar Akademiyasiga qaytdi. Bundan tashqari, Fanlar Akademiyasida yana yangi bo'limlar, yangi institutlar tashkil qilindi. Buni sanaydigan bo'lsak, oxiriga yetib bo'lmaydi. Fanlar Akademiyasiga yoshlari kelishi kuchaydi. Bir vaqtlar Fanlar Akademiyasini aspiranturasiga, bugungi kunda tayanch doktorantura deymiz, yoshlari olib kelish muammo edi. Bugungi kunda juda katta tanlov asosida doktoranturaga iqtidorli yoshlarimiz qabul qilinmoqda. Tadbir doirasida Fanlar Akademiyasining innovatsion ishlanmalari ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Unda akademiyaning ilmiy tashkilotlari so'nggi yillarda erishgan yutuqlari, mamlakat qishloq xo'jaligi, tibbiyoti va ma'naviy rivojiga munosib hissa qo'shayotgan loyihalar natijalari, ilmiy ishlanmalar, kitoblar va risolalar namoyish etildi. Amalga oshirilgan ishlar, ilmiy tadqiqotlari natijalarini mana kichkina ko'rgazmasi qo'yilgan. Bu yerga faqat kichkina ko'rgazma qo'yilgan, sababi katta-katta bizni yaratgan ishlanmalarimiz joylarda ishlab chiqarish korxonalarda yoki boshqa joylarda ishlab turibdi. Bu yerga olib kelish imkoniyati bo'lmagan. Shuning uchun men buni sanash uchun juda ko'p vaqt kerak bo'ladi. Shuningdek, tadbirda O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi tashkil etilishi va rivojlanishi hamda mustaqillik yillarida fanning davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanishiga va ilmiy tadqiqot faoliyatini takomillashtirishga bag'ishlangan 3-Renessans poydevori nomli hujjatli film namoyish qilindi.